Bizlerini saf akidege yollagen Allah Ta'ala'ya bitmez, tükenmez hamdü senalar bulsun. Yer bo'lsa yerning tepasida osmon, osmon bilan birinchi osmon bilan ikkinchi osmon o'rtasida masofa 500 yillik, keyin ikkinchi osmonning qalinligi, keyin yana masofa 500 yil, uchinchi osmonning qalinligi 500 yil, 500 yil ketaveradi. Ana shu 7 qat osmon bor. 7 qat osmonning tepasida kursi bor. Kursining tepasida suv bor, suvning tepasida arsh bor, Alloh arsh tepasida. Bu degani Alloh taolo arsh ustiga chiqib o'tiribdi, arsh tushib ketsa Alloh qayerga ketadi degan gaplar. Aqlli odam gapirmaydi bu gapni. Bular asaliyman degan odamlar hadisda qanday kelgan bo'lsa shunda deydi. Bugungi kunda men Imom Ahmad mazhabidaman, asaliyman degan odamlarni juda ko'plari o'zlari bilsa, bilmasa jahmiy tariqa, jahmiy emas, hashaviy tariqaga o'tib qoladi. Masalan, Alloh osmonda deydi. 7 qavat osmon tepasida arsh, arshning ustida Alloh bor deydi. Ana shu hashaviylik tushunmaydi matnni. Qur'onda qanday kelgan bo'lsa shunday kelgan bo'lsa gap yo'q. Ular 7 qavat osmondan keyin arsh, arshdan keyin Alloh deydi. Qur'onda unaqa gap yo'q. Qismastava alal arsh bor, fissamo bor. Qanday kelgan bo'lsa shundan olish kerak. Fissamo, fissamo. Ya'ni unga ma'no aytilmaydi. Imom Ahmad aytadilar, istavo alal arshning ma'nosi nima, tafsiri nima desa tafsiruhu qiraatuhu deydi. O'qilishligi tafsiri shu. Bo'ldi. Uning 7 qavat osmon, undan keyin arsh, uning tepasida Alloh desa hashaviy bo'ladi. Hashaviy degani Qur'onda yo'q, hadisda yo'q, matnlarni o'zidan qo'yib ana shuni aqida qilib olishlikka aytiladi. Bu joiz emas bu. O'shaning uchun salafiyman deyotgan, Muhammad ibn Abdul Vahhobning tariqasini ko'tarib yurgan odamlarning juda ko'pi, juda ko'pi. O'zi bilmaydi hashaviy ekanligini, ya'ni mujassima ekanligini bilmaydi. Alloh taolo osmonda qo'lni osmonga ko'taramiz-ku, mana shu tomonda deb qo'yadi. Jism isbot qilyapti. Salaf aqidasi shunaqa. Salaf nima gapi yo'q? Alloh taolo osmonda zoti bilan osmonda degan biror dona sahih rivoyat yo'q. Salafdan birortasi aytmagan buni. Va mana shunga o'xshagan narsalar. Salomat bo'ling.